Demak, 3-chi shartimiz talant bor homiy kerak deb nomlangan. Ko'ramiz, bizda talant ham, homiysi ham bor. Yigitlar, Yevropada plyajda. Marhamat. Oh, Yevropa. Plyaj. Dam olish zo'r bo'lyapti. Yoqdimi? Ha? Yoqadi-da, uylangan odam uyda dam olaman deysan, uylangan odam uyda dam olib bo'ladimi? Endi yomon emas, xotin bo'lsa ham yaxshi-ku. Endi biz umuman uylanganlarni hayoti bo'lmaydi. Mana biz uylanmaganlarga mazza. Kechqurun soat 12 dan keyin chiqamiz. Tongi 1, 2, 3, 4 kelamiz. Birov qayerdan kelding deb so'ramaydi. Yo, biz uylanganlardan shunaqa. 12 dan keyin chiqaman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ga ham yuraman. Hey, sen uylanganlarda o'zi romantika degan narsa yo'q. Nimaga? Mana bizda bor uylanmaganlarda romantika. Kechqurun 12 dan keyin SMS boshlanadi. Jonim, singir solib keling. Bounty olib keling. Mars olib keling. Yo, unaqa romantika biz uylanganlardan bo'ladi. Kechqurun SMSlar keladi. Jonim, pampers olib keling. Kasha olib keling. Go'sh olib keling. Olib keling. Ey, pampers. Ha. Pampersdan ham romantika bo'ladimi? Ha? O'zi uylanganlarning eng nozik joyi bu telefon. Qayerga borsa telefonni mana shunda o'shab yuradi. Oshxonaga kelsa ham, xonasiga kirgan, hattoki yuvinishga, vannaga kirsanglar ham telefon bilan birga kirib ketasizlar. Qo'rqasizlar axir. Endi xotindan qo'rqamiz. Biz-ku xotindan qo'rqqandan shunaqa qilamiz. Lekin men sizlarga hayronman, uylanmagansizlar, bo'ydoqsizlar, xotin yo'q. Nimaga vannaga telefon bilan kirib ketasizlar? Endi yuvingan paytda bir musiqa qo'yib bersa zo'r bo'ladi. Mayda-mayda qadamlar tak-tak, chak-chak, chakana yorim mana. Tak-tak, takana yorim mana. Pak-pak, pakana yorim mana. Bu Yevropali qiz, bu plyaj, bu bizga qaramaydi. Biz Xorazmdanmiz, gaplashmaymiz bilan. My Veronica. My Veronica. My love. My life. My wife. My five. Zo'r TV. Karavol. Madaniyat. Ma'rifat bolajon. Kanallar adini aytmasadi-ku bu. Yo, yo. Endi Endi bu ana qima, bu eri bo'lishi mumkin. Shunga gaplashyapti u. Ha, eri bo'lsa mayli. Veronika, Veronika. Do'stimning xotini. Do'st birla obod uying. Gar bo'lsa u vayrona ham, do'st qadam qo'ymas ekan vayronadir Veronika. Ey, bular ko'pchilik bo'lib ketdi-yu bular. Shunga hayronman. Demak, bizda ham shans bor. Eri qaysi biri edi? Alo, birinchi. Eridan ruxsat. Ruxsat so'ra. Mister. Me? Excuse me. Come here. Okay. What is your name? My name is Watta. Mr. Watta. Oh, Mr. Watta. Your hotening is mumkin me 1 minute. What? Xotiningiz shu ko'chaga chiqamiz, ozgina dans, keyin chizmiz, keyin tashqariga chiqib sit-down please, stand-up, sit-down please, stand-up. One marta. Dans. O'yin. Okay. Of course. Welcome, come on. Hey, Jasur bu Mr. Wattam ya Mr. Lattam bu? Ruxsat bir vaqt. Gaplash. Oh, miss. Come here. Oh, my love, my baby, I love you. I love you. I like you, my favorite animals. Hey. Hayvonni qo'yding. Hayvon dedimmi? Kiyimlarni maqta, turishini maqta. Oh, your hair. Very beautiful hair. Your dress. Very beautiful. Your istan. Big barakadan olgan barakasini bersin. Oh, your naski. What? Friends, eh? I don't understand what you say. Ko'rdingmi? Erkaklik uyg'ondi. O'zbekcha gapir. Do'stlar, biz Yevropamiz. Biz Yevropa hamma narsada birinchimiz. Bizdan keyin. My friend. Bizda mashhur insonlar bor. Bizda ham bor. Madonna. Yulduz Usmonova. Michael Jackson. Ozodbek Nazarjekson. Mike Tyson.
Ya o usla damas o. Ha? O bize day o. Evet. Haberin yok mu sana? Taşken CD'de uyanıyor. Alın bakayım koşnası. Mayli bizge o kerekmez. Bizde onun neyem zorları var. Kim? İsrail Madrimov! Ey, ey, ey. Bizde yurtni kızları figurası bilan Evropa'nın lol kol dirgen. Ey, bizde yurtni kızları İbo hayası bilan Evropa'nın maz bütün dünyalı dol kılgen doğru mu? Çiçi, do you love me? Are you ready? Seven, never, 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 never. Kildirse yüz balon, o şel bir vefa menge. Makam challenge, Özbekistan. Bizde, bizde dünyaya meşhur Twin Tower minaresi var. Minare gerek mi? Hop, kıyada kelta minar bile uzun minar var. Keltası gerek mi sanki uzun mu? Bizde dünyaya meşhur haykeller var. Karaka. Amerika'da azatlık haykeli var. Come on. Yeah. My friend. Fransa'da Eiffel minaresi var. Come on. Buldu mu? Yine var mı? Haması mı? Haması gibi itaat. Büyük babamız, büyük serkerdemiz Celaleddin Menguberdir'e haykeller var bizde. Yevropalik bittasi bilan tushdi ko'z-ko'zga. O'zbekiston qayer u deydi qarang bu so'zga. Tushuntirishni boshladik boyaga ko'k ko'zga. Bu gapni oqil odam quloqqa iladi. O'zbekiston kuchini bilgan biladi. Dunyo sanoq bilmas edi Xorazmiy bo'lmasa. Amerika topilmasdi, Beruniy bo'lmasa. Ey, Hindiston rivojlanmasdi, Bobur bo'lmasa. Bu gapimni ma'nosini tushungan tushunadi. O'zbekiston kuchini bilgan biladi. Mandarindan yaxshi jizzaxni olmasi. Prado shart emas. Bizga bo'ladi. Asakani damasi. Ey, Taysinni vaqti o'tdi. Mana Isroil, Hasanboy, Shahrandar bizni yurtni bolasi. Kun keladi, hali hamma tan beradi. O'zbekiston kuchini bilgan biladi. Aziz, hammasi zo'r. Sezyapsanmi, nimadir kam? Nimadir kam? Xorazm sahnada lazgi kam. Aman. Tashrif buyurgan Diplomat Group xususiy korxonasining diplomat jamoasi Guldiroz Qarsagiylar. Maksimum 6 ball. Oreo Stars jamoasiga qo'yilgan ballar 5 4 5 4 5 ball. Diplomat jamoasiga qo'yilgan ballar 6 barcha hakamlar 6 ball. Vegas Show jamoasiga qo'yilgan ballar 5 6 6 6 6 ball. Afandining jiyanlari jamoasiga qo'yilgan ballar 5 5 5 5 6 ball.
Dudu gap jamoasiga qo'yilgan ballar 6-6, 6-6. Barcha hakamlar 6 ball. Demak azizlar, 2018-yilgi mavsum chorak final bosqichi 4-chi bellashuv natijalari. 3-chi shartda 4.6 ball, yakuniy ballari 13.1 ball. Mavsumdagi ishtirok uchun rahmat aytamiz Koreo Stars jamoasi. 3-chi shartda 5.2 ball. Yakuniy ballari 14.2 ball. Mavsumdagi ishtirok uchun tashakkur izhor aylaymiz va kelajakda omad va zafarlar tilaymiz afandining jiyanlari jamoasi. 3-chi shartda 5.8 ball. Yakuniy ballari 15.6 ball. Mavsumdagi ishtirok uchun, o'zgacha uslub uchun tashakkur izhor etamiz Pegas Show jamoasi. 3-chi shartda to'liq 6 ball. Yakuniy ballari 15.6 ball. Shijoat, harakat va mavsumdagi ishtirok uchun tashakkur izhor etamiz Dudu Gap jamoasi. 3-chi shartda 6 ball. Yakuniy ballari 16.2 ball. Yarim final yo'llanmasi egasi hamda bugungi bellashuvimiz g'olibi Diplomat jamoasi. Aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar, ayni daqiqalarda biz sizlar bilan navbatdagi chorak finalda ko'rishguncha xayrlashib qolamiz. Xayr, salomat bo'linglar.